Banda yo'g'ryapti-da, hozir shu holatni ko'ryapmiz. Allohga shunday ibodat qilgan, sen orqangdan yuguradi deydi. Sen orqangdan quvadi deydi. Shuni qanday tushuntirib beramiz? Rizq g'oyibiy narsa o'zi-da, rizq. Uni g'oyibiy narsaligini qaydan bilasan desa, uni haligi aniq bir standarti yo'q narsa. Ya'ni ko'p ishlagan odam ko'p pul topadi, ko'p rizqlanadi desa, endi shu ko'pchilikka yoqaveradi, ko'pchilik orasida shu qabul qilingan gap u, lekin noto'g'ri gap, to'g'rimi? Masalan, o'zingiz mahallangizda biladigan boy bo'ladimi, yurtingizda biladigan boydimi? Qarasangiz ko'p ishlamaydigan boy bo'ladi shu boy. Yani boy ko'p ishlamaydi odatda. Hali kambag'al bechora shu boydan 10 barobar ko'p ishlaydi, mashaqqat qiladi, qo'llari qavarib ketadi. Peshanalaridan oqqan terga haligi boy ko'rsa, uni yuragi orqaga tortadi-da. Lekin narigi boyda qo'li qavarib ketgan bari boy emas. Demak, ishlash boylikda yo rizqda asosiy sababi emas ekanda degan narsa chiqadi. Oddiy haqiqat bu. Ishonmaganlar shu ko'rsin, mahallasiga chiqsin, qarasin. Ya'ni shu narsa noto'g'ri. Ya'ni orqasidan quvib o'lib ketsang topasan degan ham narsa emas. Ba'zida quvmayotgan odamlar topayotgan bo'ladi. Ba'zi rosa quvib ham hech narsa topmaydi odam. Demak, rizq g'oyibiy narsa ekan. Bu qaydan berilyapti g'oyibiy bo'lsa? Uni xo'jayini kim? Kim taqsimlayapti? Bu e'tiqodiy masala. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda rizq masalasi juda ham ko'p oyatlar tushirgan. Shu oyatlarda hammasining umumiy xulosasi rizq Alloh qo'lidagi va Alloh beradigan, Alloh taqsimlaydigan narsa. Shu Baqara surasining bosh oyatlarida keladigan va mimma rozaqna yunfiquna. Shu bitta gap o'zi kifoya. Biz ularga rizq bergan narsadan sarf qilishadi deyapti. Bu degani biz qilib beramiz deyotgan, uni taqsimoti bizni qo'limizda deganida. Shuni taqsimotini yo'q, Alloh qo'lida emas, bu asli meni qo'limda desa, kim desa ham baribir adashadi shu. Endi ikkinchisi aytishim mumkin, taqsimot Alloh qo'lida bo'lsa, men indamasdan yotsam, shu taqsimot bo'laveradimi desa, albatta bo'laveradi. Nima? Dunyoda indamay yotgan bitta senmisan. O yerni kavlasang 3 metr, 5 metrda bir qurt chiqadi, baqa chiqadi, balo-battar chiqadi, bir toshga yorsang ichidan bir shunaqangi bir jonivor chiqadi. O'lmagan, tirik. Rizqi bor ekan, yashab yuribdi. Endi dunyodagi mahluqotlarni qarasang, hayron qolasan-da, masalan, ko'k-kit bir kunda tonna oziq-ovqat yeydi, tonna. Sen u bir kasaga to'yasan. Ana bu tonna ovqat yeyotgan ko'k-kit hech ochidan o'lib qolmagan. Bu rizqimni bermay qo'ydi. Ochimdan o'lyapman mana degan. Bo'lmagan. Alloh o'shini rizqi bo'lsa tirikchiligini zimmasiga olgan, shunga o'sha kerak narsani Alloh yaratib qo'ygan, rizqlanadi. O'zi hayron qilasan, rostdan ham hayron qilasan. Turmada o'tirsang, adinochka turmada haligi burchaklarda bir o'rgimchaklar turadi. Inkurvaga o'rgimchak. Endi hech sendan boshqa hech kim yo'q-da. Shu bitta o'sha sen bilan shu kameradosh bo'lgan o'sha o'rgimchak. Hayron bo'lasan, bu nima tirikchilik qiladi? Menga bir narsa olib kelib beryapti mayli. Men ham hech narsa qilganim yo'q, lekin rizqimni yeyapman, hech narsa qilmasam. Tirikchiligim o'tyapti. Mana u nima tirikchilik qilar ekan deb qarasa, shu bir haftada, bir oyda bitta bir pasha-masha bir narsa bir yerdan bir chivimi, pashshami bir narsa kiradi-da, o'shunga aylanadi, shu tirikchilik qiladi. Yana sabr qilib kutib o'tiraveradi. Ya'ni Alloh taolo o'shini olib kelib ilintirib bermasa, hali o'rgimchak bo'ldi, men endi xurjinni yig'ishtirib iplarni hammasini kalava qilib yelkaga olib ketdim men. Bo'lmadi bu yerda tirikchilik. Demakda o'sha sabrni qilib, sekin tirikchiligini qilib, o'sha ham hech ochidan o'lib, qotib qolib, men oshimdan o'ldim deb yozib qo'ygan. Unaqa o'rgimchakni ko'rmaysan-da. Ya'ni odamda ham agar haqiqatda Xudoga bog'lanish shunaqa bo'lganda bor-ku, umuman hayotimizda ancha katta o'zgarishlar bo'ladi. Chunki rizq
Alloh taolo belgilab qo'ygandaqa bo'ladi. U ko'p ishlasa ko'p, oz ishlasa oz, kallasi yaxshiroq ishlasa ko'p, kallasi sal mundoqroq ishlaydigan, rizqi kamroq degan unaqa qoida yo'qda, to'g'rimi? Asal aqllilar ham nosqovoqqa non bormi deb yuribdi-da bechora hozir. Diplomlari bilan borib olib ko'cha shipirib arzimagan pul topayotgan odamlar. Shuning uchun unaqa o'lchov yo'q. Shuning uchun avvalgi islom ulamolarida o'sha rizq mavzusida gapirishganda hech ham bir rizq uchun hayotda hali jonini jobborga urib shunaqa qilib harakat qilishlar bo'lmaganda. Avvalgi masalan mendan yoshingiz katta shekilli o'z gaplaringizdan kattaroq o'zingiz yaqinlaringiz, otangiz, amakingiz, boboyingiz, boshqa shunga o'xshaganlardan so'rasangiz eski hayot. Odamlar aytib bersa, bugungilarga xuddi bir ertakday tuyuladigan davr. Chunki biz yurtlarga kapitalizm kirib kelmasdan avval, o'sha sotsializmni ham o'rnamasdan avval umuman boshqacha hayot bo'lganda odamlarda yashash. Odamga o'xshab yashagan. Hayvonga o'xshab yashash o'sha buzuq tuzumlar kirgandan keyin odamlarni hayvon tabiat qilib, ya'ni hayvon tabiat degan nima? Yovvoyi hayvon bir-birini poylab yotadi, shab borib g'ajib yeb qo'ygisi keladi-yu. Ya'ni shunaqangi hirs olib kirildi. Avval odamlarda ancha xotirjamlik bo'lgan, qanoat bo'lgan, o'sha Alloh bergan rizq juda ham bir barakotli bo'lgan, shundan bir yaxshi naflar ko'rgan o'sha rizqdan. Lekin o'sha darajada odamlarni xotirjam qiladigan, barakotli bo'lgan rizq kelgayi o'sha sotsializmda ham, hozir kapitalizmda ham. Lekin ko'p narsa kelyapti, unda na baraka bor, na hayotda o'rni bor, na u yaxshilikka buyursin. Shunaqa bir betayin narsa kelyapti, betayin narsa ketyapti, yo shuni topaman deb o'lib ketyapti, yo shuni topish uchun hamma rasvolikka rozi bo'lyapti, bir-birini sotayotgan. Nimaga desash, ozgina matoni topaman shuni sotsam deb kajollik bitta kasbga aylanib qoldi. Shu kamerasini olib kim palasani bosib borar ekan deb o'tiribdi-da. Shuni sotsam boyiyman. O'ylay o'zi boyib ham ketganman birorta sotqin shunaqa qilib. Lekin shunaqa hirs, shunaqa buzuq tushunchalar, shuni talasam, o'g'limni shu prokuror qilib o'qitib, eplab, molimni sotib, otimni sotib, shuni bir kursiga o'tkazsam, xalqni to'nasa meni bolam. Kelganni hammasidan porani olib, qo'rqitib, bermaganni qamab, o'shnaqa qilsa, meni oilamga yaxshiroq pul olib kirib, fayzli yashaymanda, bolam o'qib prokuror bo'lgan, deyapti-da hozir uyalmasdan. Shunaqangi rasvo zamonlarda mana rasvo tuzumlar bizni xalqlarga ko'tarib keldi. Avval juda ham qanoatli va topgan rizqi ham barakotli, undan bir maza topgan, shu rizqini evaziga haqiqatda oxiratga ishlaydigan bir natijasi ko'ringan, hatto 8 ta 10 ta bolasini haloldan boqib, yana xotirjam yuravergan, ikkita tug'sam uni kim boqar ekan deb butun dunyoga haligi vahima qilib, fohishalik qilmasam bolamni boqolmayman degan shunaqa rasvo gaplari bittasi ham bo'lmaganda, bundan bir 100 yil orqaga qayting mana. Tirigi o'sha odamlar. Yoshligimda shu chollar bilan katta bo'lganman deb 5-6 yoshimda shu mahallamizda shu domlamiz bor edi, rahmatli. Shu odamning qo'lida o'qiganman. Shu mahallada, endi Esir mahallada o'sha 85-86-yillar. Chollar endi asosan pensiyaga chiqqan chollar. Ya'ni o'sha 900-yildan 1925-yilgacha bo'lgan odamlar endi o'sha mahallada pensiyaga chiqqan odamlar edi. Shu odamlar bilan endi suhbatda har kuni endi ular shu o'tmishdan gapiradi, boshqa narsalarni gapiradi. Shularni eshitib o'tirib, endi shular bilan katta bo'lganman bilmasdan, shularning gapini eshitdim. Keyin ular o'tib ketgandan keyin ulardan keyingi o'sha 25-yildan bir 40-yilgacha bo'lgan odamlar keldi. Endi ularning gapini eshitmay, ularga aql o'rgatadigan saviyaga chiqib qolganmiz bu paytda. Ya'ni mana u eski bo'lgan davrda aytib bersa, o'sha mahallada ham bir ajoyib tuyulardi, lekin uni hali bir izi ketib qolgan davrlar emas edi. Lekin o'sha 900-yillarda ko'rgan odamlar o'sha paytdagi hodisalarni aytib bersa, ya'ni hali Sovet hukumati o'rnamagan undan bir 20-30 yil avvalgi bo'layotgan ishlarni aytib bersa, hayron qolar edi. Shunaqa bo'lganmi? Televizorda boshqa narsani ko'rsatyapti-ku desa, bu televizorning yolg'onchi. Biz ko'rdik uni, yashadik, ko'zimiz bilan ko'rdik deb aytib berishgan. Haqiqatda odamlar odamga o'xshab yashagan. Ya'ni rizq deyotgan narsa uni hayotidagi eng katta muammosi bo'lmagan. Bugun ko'chaga chiqib nechtasi bilan gaplashsangiz, asosiy
muammosi shu dunyodagi rizqida. Shu uchun o'lib tirilayotgan, shu uchun urushayotgan, shu uchun ketayotgan, shu uchun voz kechayotgan, oilalar buzilib ketayotgan, oila farzandlarini oylab ko'rmayotgan, yo birovni eplab tunab pulini olish uchun kajollik qilayotgan, yo sotayotgan, yo aybini qidirayotgan. Nima desang hammasi rizqi, shu ozginagina topadigan rizqi o'zi, boshqa hech narsasi yo'q. Lekin shuni orqasidan hammasi bo'lib ketib qolib, hamma yo'g'i yegan oldi, yemagan orqasi bo'lib qolgan yo'qda, hammasi yana o'sha kajolligini o'lguncha davom etib o'lib ketyapti, boshqa qilyapti. Haromxo'rligini, talonchiligini, poraxo'rligini tugatayotgani yo'qda, to'yib qo'ygani ham yo'q. Baraka ham topmayapti. Shu bilan boqqan bolalar hammasi noqobil bir rasvolar bo'lib, biri fohisha bo'lib, biri otasini uradigan padarpish bo'lib, shunaqa bo'lib o'syapti. Endi albatta harom rizq, harom shunaqa narsaning orqasida hech qachon barakot bo'lmaydi. Barakot desa ko'p bo'lib ketdi deb tushunadi. Barakot unaqa narsa emas. Barakot shu ozgina topib kelganingni yedirdingmi, shuni natijasini ko'rishing. Uni yegan bola ertaga kim bo'ldi? Bir solih, barakotli odam bo'lsa, demak, olib kelib yedirganing to'g'ri edi ekan. Endi haromni yedirib qo'yib, uni ham men o'qityapman, zo'r odam chiqadi desang, chiqmaydi, uni hech ham o'ylamagin, chiqmaydi. Haromdan yedirib, shunaqa qilib, undan bir zo'r narsa paydo qilaman desang, bo'lmaydi. Shu nimadan qursang, shundan bo'ladi-da, bino. To'g'rimi? Oddiy loydan bino qilib qo'yib, eng pishig'i shu bo'ladi mana. G'isht rasmini chizib qo'ydim ustiga desang, g'isht bo'lib qolmaydi-da u. Bir yomg'ir tegsa, qulab tushadi bir qismi. O'shuning uchun nima bilan uni o'stirsang, u ham shunaqa bo'ladi, boshqacha bo'lib qolmaydi. Rizqi Allohdan deb turib, men harakatim, ya'ni Alloh harakat qil deyotganda haloldan kasb qilgin dedi. Haloldan kasb qilay deb turib, o'zi imkoniyati yetgan, kuchi yetgan, o'quvi yetgan bir narsani haloldan kasb qilishgan. Bo'ldi. Shu bilan butun oilasini ehtiyojlari ham qongan. Mabodo unaqa zo'r bo'lib ketib, birovlarga bir narsa ko'z qiladigan bo'lmasa ham, birovga muhtojligi bo'lmaganda o'zini ehtiyojini o'zi qondirgan. Ya'ni birovlarning ko'zi uchun avval yashamagan odamlar. Birovlarga nimanidir ko'rsatib qo'yish uchun, nimanidir yaltiratib qo'yish uchun qayerdagi bir buzuq artist olib kelib, qayerdagi bir fohishaga palon pulni berib, qilpillatib, ertasiga ishini so'rib, yana kazyolik qildi uchun kamerasini ko'tarib, ko'chada odamlarni aybini istagan chiqib ketgan emasda. Ya'ni o'zi o'shanaqaga ehtiyoj bo'lmaydi o'zi. Agar odamda o'shanaqa buzuq orzu havaslari bo'lmasa, hayotdagi tirikchiligidan maqsad halol narsalarni yeb, ichib, o'zini ehtiyojlarini qondirish bo'lsa, bo'ldi, u o'z boshqa nima keragi bor unga. Shuning uchun kapitalizm deyotgan bugungi balo mana bu kapitalistik dunyoni yeb bitdi-da. Chunki unda faqat hirsda kapitalizm to'ymaydigan hirs. Kapitalizmda kambag'allar nimaga juda ham ko'p desa, ularda kambag'alning ehtiyojini qondirish uchun tovar ishlab chiqmaydi. Haliginday isrofgarlarda isrofini qondirib berish uchun tovarlar ishlab chiqardi. Shuning uchun yetmay qoladi. Chunki buni chegarasi yo'q-da uni. Hirsini chegarasi yo'q. Demak, unga chegarasi bo'lmagan mahsulot ishlab chiqish kerak. Agar o'sha hirsni chekaga olib qo'yib, men halol bir dunyoda bor bo'lishim uchun, shu organizm qimillab turish uchun shu bir kasa ovqat yeyishim kerak ekan kunda. Deb bir kasa ovqatini yesin, yarimta nonni yesin. Boshqa vaqtini o'zi foydali bir o'zining oxirati uchun, shu farzandiga bir tarbiya uchun, boshqa uchun bir yaxshi narsalar uchun, ezgu ishlar uchun sarflab yuborsin. Nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi, ochilib o'lib qolmaydi, kunda o'sha yeb turibdi yarimta nonni, bir kasa ovqatini. Farzandlarini o'shanaqa qilib boqsa, shuning uchun avval bizda unaqangi ovqat muammosi bo'lmaganda 10 ta bolasi bor ham, nima bo'pti 10 ta bolam bo'lsa degan. Alloh rizqi bilan yaratdi-yu. Bu yoqdan bersa, naryoqdan rizqini ham qo'shib qo'yadi. O'zgacha bo'lmaydi. Men ham uyda 10-farzandman-da, 10-tug'ilgan farzandman. Lekin hech unaqa narsani his qilmaganman. Ya'ni haligi Qudratxo'jayev degani chiqayapti-yu. Maksimum 3 ta kifoya. 6 ta bolani nima qilasan? Ya'ni bu rostdan kapitalizmning tushunchasida u bolani ko'pligi hech qachon uni rizqiga zarar bergan emas insoniyat tug'ilgandan beri.
qaytanga ular sharaflanadigan narsasi bo'lgani uchun butun insoniyat tarixini o'rganib kel, xohlagan yeringdan. Xohlagancha tanigan yeringgacha borib necha yil avvaldan bo'lsa o'rganib kel. Inson farzandi ko'p bo'lgani uchun ochidan o'lib qolgan emas. Alloh ajalini yetkazgan bo'lsa birov o'lgan. Lekin 10 ta, 20 ta bolasi borlar hammasini Alloh rizqini bera olgan. Endi bugun mana g'arbda tushunchasi bor rizq masalasida bola ko'rmash kerak deydi. O bir 40 ga borgandan keyin xohlasang ko'r birarta yetadi. Birinchi karyerani qilish kerak. Xotin ham, erkak ham. O'zi karyerangni nimaga qilasan asli? O'zi hayotiy ehtiyoj uchunlar bo'lsa, butun umringni hayotiy ehtiyoj uchun sarflagan bo'lasan. Ya'ni bular shunaqa, shunga sarflaydi. Yashashi go'zalmi desa, yo'q, go'zal emas. Bir tuturuqsiz, bir balo hayot. Qaragan kampirlari itini yetalab yuradi ko'chada. O'zi shu itdan boshqa uni qadrdoni yo'q. Shu itdan boshqa uni dardini eshitadigani yo'q. Shu itdan boshqa unga bir mehribonlik qilib, kelib olib yaraydi-da, shundan boshqa yo'q unga unaqa ishni qiladigan. Ya'ni butun hayotini shunga sarf qildi, shu bilan yashab o'tdi. Shu uni hayoti. U birov havas qiladigan hayot emas-da, masalan. Bizning onaxonlarimiz. O'zingiz taqqoslab ko'ring, bugun boriga taqqoslab ko'ring. Bizning onaxonlarimiz shunaqa bo'lganmi? Ya'ni hozir shu kapitalizm kirib, xalqlarimizni shuncha bulg'agan mahalda ham mana undan bizi eng bechora, eng kambag'al bo'lgan onaxonlar ham mana shu kofirni milliarder kampiridan yaxshi yashaydi. Farzandlari bor, nevaralari bor, keladi, xabar oladi, xursand qiladi. Uni bir ishlamaydi, u borib o'zi pochtadan o'zini pensiyasini olib kelib tirikchilik qilib, magazinda o'z narsa terib yurmaydi-da bu. Buni xizmatini qiladi. Xizmatini qilishlikni bir sharaf deb bilishadi. Hurmatini qiladi. Yaxshi gaplar aytadi, ko'nglini ko'taradi. Mana uni haligi aktivlab turadigan itdan boshqa unaqa yaqini yo'q buni. Chunki narigi farzandim, nevara ham o'zini o karyeramni, hozir u kampirga emas, o'zimni farzandimga vaqt yo'q, shuning uchun bola ko'rmayapman, nima qilaman? U kampirga qaraymanmi, kallaymanmi deydi, kampirga ham xizmat qiladi. Jinnimi san deydi. Nima degan, u hayotimni shu kampirga qarab o'tkazamanmi? Karyeramni kim qiladi deydi. Ya'ni shu darajada ojiz, bechora, xor odamlar qilib butun bitta jamiyatni tarbiyaladi. Endi bizga shuni eksport qilyapti. Sizlar ham shunaqa qilinglar-da. Zato bir 5-6 yil yaltirab yashashinglar mumkin. Oshib borsa 5-6 yilda. Keyin o'sha it quchoqlab olib, dardingni ham ichga aytib, hamma kasaling bormi, boshqa ham yo'q, shunga aytib qo'yib, umringni shunday o'lib ketasan. Agar Alloh uzoqroq umr berib qo'ysa, bechoralar juda xor bo'ladi. Ular ahvolini ko'rsang, ostan ichlaring achishib ketadigan darajada bir bechora hayotda. Yo'q, o'zi yana uyga kiradi, bu yoqqa qaraydi. O'sha it boqib oladi, sal bir ovunib turgisi kelganlar. Chunki o'shindan boshqa unga bir yaqin kimsasi yo'qda o'zi asli bor taki. Lekin u bo'ldi, buni unutgan. Chunki uni karyerasi bor haligi. Kapitalizm unga hayotining asosi shu karyera deb turib o'rgatganda unga. Yoshligidan shu ta'limni bergan, onasi ham shu ta'limni bergan o'sha bolasiga. Bu karyeradan murod nimasi? Rizq bo'ldi yaxshi. To'ttanga bo'ldi, shu bilan umr o'tib ketadi, bo'ldi. Hech narsa bir narsa ko'rib, bir narsa bo'lib ketsa ham mayli ekan. Endi bitta milliarderlar bor. Ular ham xor, xizmatkorlar qo'yish, xizmatkori ham shundan bir narsa undirishpaydida. Ularga ishini boshqarayotgan menejerlar bo'lsa ham eplab shuni o'ltirib pulni olishpaydi. U narigilardan ham hali e'tibordan ham xor yashaydi mana boy. Lekin u boylari ham bitta bo'ladi-ku, u milliarderlar. Mahallaning hammasi milliarder bo'lmaydi kapitalizmda. Kapitalizmda bitta milliarder bo'ladi. Qolgan hammasi shunga ishlaydi. Lekin doim shuni ideal qilib ko'rsatib olib, ko'p ishlasang, zo'r karyera qilsang, sen ham shunaqa milliarder bo'lasan deb o'stiradi, lekin shu milliardta odamdan bittasi shunaqa bo'ladi, qolgani yana xor bo'lib, shuni xizmatini qilib yuraveradi. Shu hayotni biznikilarga ham eksport qilib olib keluvdi, nima bo'ldi-da? Endi shu bilan yashab bechoralar endi karyera qilsam, yoshligimda ishlab pul to'plab qo'ysam, ya'ni yoshligida to'plab qo'ysa o'lguncha yetadigan bir narsa emas, u bir kun yo'qolib ketadigan narsa. Endi shuni bilib olki, qaraganda ham Alloh rizqini bersa, beraveradi uni, farqi yo'q. Sen
yoshligingda ishlamagansan, endi rizq bermayman demaydi. Ishingni agar shariat chegarasidan chiqmay halol ishingni qilayotgan bo'lsang, seni rizqingni zimmasi Allohning bo'ynida. Birorta bandasi o'zi aytayapti, meni bo'ynimda rizqinglar, boshingni qotirma deyapti. Halol bo'lgan ishni qil, bo'ldi, cheklanib, uni ham shu joningni kuydirib haligi bir yo'li o'ladigan bo'lib ish qilma, yotib olib yo borib olib yillab ish qilma. Aqli ayoling, farzandlaringning yonida bo'l. Ozgina halol ish qilgin, qanoat qil keyin. Qo'shningga o'xshat yaltir-yultir qila olmasang, vasvasaga tushma, hech narsa bo'lmaydi. Yo ana narigi mahalladagi bir buzuqqa o'xshab sen ham buzuq to'y qilib, qayerdagi haromxo'r mashshoqlarga olib kelib pul berib 3 kun tanilmasang, tanilmay qo'yaver. 3 kundan keyin hamma unutaveradi uni. Bo'ldi, yana qoldi. Lekin qanoat qilib turib, halol narsa yeyman, halol tirikchilik yeyman. Kelayotgan narsangga qanoat qilsa bu. Endi shunaqa qilib odamlar, xalqlar asrlar bo'yi yashagandi. Halol ishni qilishlik, uni orqasida qancha kelishini bilmaysan. Hozir qanoat qil deyapmiz, o'zi oz bo'lsa qanoat qiladi, o'zi ko'p bo'lsa ham qilish kerak aslida. Lekin ozgina harakat qilib ko'p narsa topayotganlar ham borda. Alloh taolo rizq beraman desa, majbur qilib beradi. Olmayman desang ham uyingga olib kelib qo'yadi. Shunaqa narsa rizq. Rizqdan voz kecha olmaysan. Voz kechib olib birovga berib yuborsang ham, orqasidan yana kattaroq bo'lib bu yoqdan qaytib kelaveradi. Shunaqa bir narsa bu rizq. Ammo bermasdan Alloh taolo ozgina, ya'ni bermasdan degani kamaytirib qo'yaychi desa, uni senga dunyoda hammasi yordamga kelsa ham ko'paytirib qo'ymaydi. Bu Alloh taoloning qonuni. Lekin bunga unamasdan, bekor aytibsan, qancha umning bo'lsam shuncha ko'p pul topamansa, topana deymiz-da. Rosa kallaydi o'sha sarflar. Lekin ashin bir 20 yildan keyin kelib o'zing aytib berasan, omon bo'lsak. Shuning uchun mo'minada shunday iymon keltiradi. Alloh taolo hamma narsani rizqini o'z zimmasiga olgan zot. Jumladan insonlar deyapti. İnsanlarga aytyapti, halol yo'ldan izlagin deyapti. Mayli u ishcha odamlar maqtagan ish bo'lmasin. U ish kimdir umuman nazarga tushmaydigan ish bo'lsin. Lekin haloldan o'zingni o'quving yetgan, o'zingni halol deb bilgan bir imkoniyating yetgan. Ya'ni birovga pora berib, birovni aldab yo'qdan birov bilan nimadir qilmaydigan bilgan ishingni qil. Mayli o'shandan ozgina narsa keladi deb o'yla. Lekin uni qancha berishlikni Alloh biladi. Qachon berishlikni ham Alloh biladi. Mabodo ozayib qolsa, qaysidir ehtiyojlaringga yetmay qolsa, qanoat qil, harom tarafiga o'tib olma. Fosiqlikka o'tib olma, yo bo'lmasam talon-taroj qilish kerak, yo kajollik qilish kerak, yo yana boshqa bir haromxo'rlikni umid qilma. Meni bolam prokuror bo'lsa edi, o'g'lim sudya bo'lsa edi, yo'qsa men to'lib mana qilib ko'chada qaqshatib birovlar pulini olsa edi, yo bir amaldor bo'lib qolsa davlatning bir burchagini Mirziyoyevga o'xshab kemirib yotar edik. Biz oilamiz ham degan narsani umid qilma. Chunki u hech narsa bermaydi. O'sha kemirib yotganlar ham kim bo'lyapti mana? Karimov kemirdi, juda ham qattiq o'zi aytardi, 50 million xalqqa yetadigan boyligi bor degan gapni Karimov aytganda. To'g'rimi? O'sha aytgan mahallada 24 million xalqi bor O'zbekiston. Ha bo'pti, bor ekan o'zing aytyapsan. O'zing kamroq qilib aytasan, yeydigan tarafini ham hisobini olib kamroq aytadi-da. Demak, u bir 100 millionni ham boqadigan boylik bor degan. Ha. Qani? Xalq foydalanmadi. Mana xalq hali ham o'sha ahvol. Haligi haromxo'r qizlaring 18 tonna oltinni olib ketayotib, Rossiya shunday qayrib qo'ygan. Hech narsa qilgan yo'q. Talab ham qila olmadi, qaytarib ham ola olmadi. Endi o'zi nima qilyapti? O'zi turmada karam sho'rgichi yotibdi mana. Bu degani otang prezident bo'lib qolsanglar bo'ldi, oxiratdan dunyo ham seniki. Qo'lingni qarqqa cho'ksang yetadi degani emas. Ya'ni vaqtincha, ya'ni bir muddat yaltir-yultir qilib Yevropalarda sinasini ochib olib shalqillatib yurdi-da, to'g'rimi? Har xil o'shanaqa festivallarda, boshqalarda shu yurtni boyligini harom xarish u yoqqa bu yoqqa sarflab, bu yerda bir narsalar oldi. Endi o'sha yerda o'tiribdi. Turmada pokketa o'lib qolsa bo'ldi, shu qancha narsasi bo'lsa ham qoldi-da, undan keyingilarga bizga qoldi deb o'ylaydi, ularga ham qolmaydi.
Ular ham dunyodan hech narsa olib ketadigan odamlar emasda. U ham yana kimgadir birovni, masalan, qancha pullari Shvetsariyani bankida qolib ketdi, bermay qo'ydi. Yana qanchasi yana boshqa joylarda qolib ketdi, to'g'rimi? Yani olib kemirsanglar uni yeb yutib yuborgan yo'q, o'sha ham bir kasa ovqat yerdi. Hozir ham Gulnora turmada bir kasa ovqat yeyotgandir, 8 kasa yemayotgandir. Avval ham shunaqa edi. Shunga ham qanoatlanib halol yashasa ham bo'lardi misol. Bu degani o'ylamanglar, ko'p topib olsam shunaqa bo'lib ketaman deb. Ana ko'p topib olgan nima bo'lyapti? Shunaqaga narsa u ko'p oddiyligi, uni aytyapman, uni barakotliligida. Agar uni barakotli o'ringa sarflasang, undan ajr mukofot ham yetadi. Tirikligingda bir rohat ham yetadi. Endi kasofat Karimov o'lib ketdi, undan to'plab olib qochib ketgan pulni Kaliforniyani itlarini boqyapti haligi. Lola degan. Endi o'zingiz o'ylab ko'ringlar, nimaga nasib qildi mana bu pul? Kaliforniyani itlariga nasib qildi-da, shuncha to'plab mana bu xalqqa bermay Kaliforniyani itlariga berdi. Shunaqa bo'ladi. Alloh o'sha Kaliforniyada itlarini ham rizqini qarang, mana o'zbek cho'ntagidan qilib qo'ygan ekan. Alloh shunaqangi qodir zot. Hammasini rizqini berib qo'yadi. Bittasi bu yoqdan olib qochib borsanglar uniki bo'lib qolmaydi. Undan yana bittasi to'nab ketadi, yana bittasi talaydi. O'shuning uchun mo'min odam topsa haloldan topishga harakat qiladi. Haloldan topa olmay qolsa qanoat qiladi, sabr qiladi o'sha haloldan topgunicha. Va Alloh o'sha ozgina bo'lsa ham topgan haloliga, agar u ozgina bo'lsa ham endi haloldan ko'p ham berish mumkin aslida. O'sha ozginasiga ham barakot beradi, uni ko'pligini his qiladi. Yani uni natijasida. Undan o'zi rohat oladi. Hayotda bir xotirjam yashaydi. Bir o'ringa sarflasa, sarflagan yerdan umid katta bo'ladi. Chunki Alloh zoya qilmaydi o'zini yo'lda sarf bo'lgan narsani. Shuning uchun rizq masalasida mo'min odam, rizq Allohning qo'lida. Harakat qilgan odam Alloh haloldan talab qil degani uchun harakat qiladi. Uni darajasini belgilab bergan yo'q. Bir kunda 8 soat halol harakat qilgan va bo'lmasam 12 soat halol harakat qilgan degan unaqangi o'lchovi yo'q. Inson o'zini imkoniyati darajasida, lekin imkoniyati deyotganda haligi bolasini tarbiyasi-yu, oilasidagi e'tiboru, namozlari-yu, boshqa ibodatlar hammasini yig'ishtirib qo'yishdi evaziga bor kuchi bilan pul topilmaydi. Shunaqa qilsa boyib ham ketmaydi. O'sha ibodatini joyida qilib, da'vatini qilib, farzandini tarbiyalab, yo boshqa yaxshi amallarni qilib, shu bilan birga tirikchiligini qilayotgan qancha mu'minlarni ko'rgan bo'lsak, alhamdulillah hammasini tirikchiligi ham o'tyapti, ibodati ham o'tyapti, da'vati ham bo'lyapti, hamma narsasi bo'lyapti. Lekin shuni qilmay hammasini yig'ishtirib qo'yganlar ham birortasi o'shanaqangi bir puli sig'may qolgani yo'qda. Yana muhtoj, yana bir kredit olgan, qarz olgan, uni yopib olmayapti. O'zi muammosi bilan yashaydi. Shuning uchun rizq deganda uni orqasidan quv deyotgan gapni bundan ajratib olib qo'yish kerak. Quvsang topadigan emas. Agar sen oxiratingni g'amida bo'lsang, beradigan zot yana avvalgidek beraveradi. Bu degani rizqing seni orqangdan quvib kelyapti degani voqealigi mana shu. Chunki o'zi odam hayotda bir qilib ko'rgan biladi-da, bunday hayotda qilib ko'rmaguncha tushunish qiyin. Endi menimcha haligi turmalarda 20-25 yil nohaqdan o'sha Allohning dinini ko'taraman degan uchun qamalgan birodarlar zo'r tushunsa kerak. Chunki u yerdagi voqealiklar boshqachada, ya'ni ustingdan quluqlab qo'ysa, ya'ni bir narsa qilaman desang ham qila olmaysan, topaman desang ham topa olmaysan. Qilaman desang ham iloji yo'q. Lekin o'shanaqa holatda o'tirsang ham Robbing seni unutmasdan shunday rizqingni kirgizib yuboradi. Hayron qolasan. Ey Parvardigor, rostdan ham razzoqsan. Men bu darajada seni razzoqligingni ko'tarma harakat qilib. Lekin men bilmagan darajada ham mana seni razzoqlik sifatlaring shunday kengki, ya'ni men bilmagan narsalarda ham sen rizqini beryapsan. Shularning orasida bitta menman, ochga qolmayman. Va ehtiyojmand ham bo'lib qolmayman deb turib e'tiqod qilish kerak-da. Haligi narsalarni hayotda ko'rganda to'g'ri xulosa qilsangiz, ha, endi meni amakim eslab qopti-da, o'shuncha olib keldi. Agar tog'am bermaganda bo'lmasdi-da mana bu. Yaxshi ham insofli qo'shnim bor ekanda shu ehtiyojimni yopdi deb turib, hamma yo'lni boshqaga surib qo'yaverayotgan odamlarga aytaman-da. Qayerdan keldinglar o'zinglar? O'z amakingni kim olib keldi o'z dunyoda? Unga rizq kim berdi? Ya'ni
Alloh taolo berayotganda aytyapman, o'sha bitta pashsha bir yerdan uchib aylanib kelib qolib, haligi o'rgamchakka rizq bo'lyapti-ku. Alloh taolo o'shanaqangi sen bilgan, bilmagan, hayol qilmagan joylaringdan rizqlaringni yozib qo'ygan o'zi. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kim Allohdan qo'rqadigan bo'lsa, unga hamma qiyinchiliklardan chiqadigan yo'lni ko'rsatadi. Va yarzuqhu min haysu la yahtasib. Va uni o'zi o'ylamagan, ya'ni rejalamagan bir joydan rizqlantirib ham qo'yadi deyapti. Ya'ni Allohdan qo'rqib, haromga yurmasdan, faqat rizqini halol yo'ldan izlayman deb, ojiz bo'lsa ham, zaif bo'lsa ham, rizqini haloldan izlagan odamni Alloh taolo hech qachon rizqsiz tashlab qo'ymaydi. Kim haqida o'ylayotganimizni bilaylik. O'zini farzandiga mehribon bo'lgan onadan ming chandon mehribonroq bo'lgan Robbimiz beradi bu rizqni. Shuning uchun ham rizq haqida mo'min odam hech ham shak shubha qilmasligi kerak. Rizqni Alloh taolo aniq beradi. Harakat qilganga emas, o'zi bergisi kelganga xohlagancha beradi. Ko'p beradimi, oz beradimi, o'zi beradi. Bizning ishimiz uni ko'paytirib ozaytiradigan narsa emas. Biz aqlimiz ham, tanishlarimiz ham, sharoitimiz ham, yashayotgan mintaqamiz ham umuman birortasi rizqqa aloqasi yo'q. Alloh taolo avvalo shunaqangi rizqni to'g'ri tushunib, Robbimizga to'g'ri tavakkul qiladigan. Yani rizq bobida to'g'ri tavakkul qiladiganlardan emas. Yani tavakkulda juda ko'p holatlari bor. Rizq bobidagi tavakkul, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi, kim tavakkuli astoydil bo'lsa, Alloh taolo uni xuddi ertalab och holatda chiqib ketib, kechqurun to'q holatda qaytadigan qushni rizqlantirganda rizqlantirib qo'yadi degan. Shuning uchun xotirjam bo'laylik Robbimiz haqida, rizqimiz haqida.